Так, девочки, hozir biz sizlar bilan kundalik makiyaj qilamiz. Bu uchun birinchi navbatda yuzimizni namlab olamiz. Увлажняющий kremni yaxshilab yuzimizni massaj qilib, singdirib olamiz. И undan keyin men har doim увлажняющий kremdan keyin etapma-etap bo'laman-da. Acagardan foydalanaman. Alıştım galiba. Hiç öyle hissetmedim. Bu arada herkesin selamı var Birinchi sana. Shu to'rtta tarafimga surib olaman. И buni ham yaxshilab Şey diyeceğim. Akif'in surkab iş olamiz. yerinde görüşme o pozisyonu hala açıktaymış. İyi ben Bundan çok keyin тоналка, ikkita тоналка ni aralashtirib qo'yaman. Bir şey söyleyeceğim. Тоналка qo'yishni boshlayman. Uyanmasın şimdi, sonra konuşalım, olur mu? Öptüm seni. İyi geceler. Mana. Quyosh chiqsa chiqmasa, qishdami yozdami surish kerak SPF. Так, mana men kollagenli тоналка bilan Gabrielnikidan ikkalasidan foydalanaman. Qo'limga surkab olaman. Yaxshilab aralashtirib, ikkalasini surkayman. Bu более тонкий roq Gabrininiki. Yaxshilab mana aralashtirib olamiz. Bundan ikkita anaqa qisaman. Bundan bir tomchi aralashtiraman. И щётка da surkab olaman. Ay, hozir. Beceremiyorum işte. Saat 9'da bu çocuğun uyuması gerekiyor. Hala ayakta. Oynaga qarab bo'yanyapman-da bu tarafdan. Неудобно bo'lyapti telefonga qarab bo'yanish. Hozir buni yaxshilab щётка bilan surkab, keyin спонжик bilan yaxshilab yotqizaman tana. И mana тоналка ni qo'yib bo'ldim. Тоналка dan keyin mana bunaqa ingichka anaqada, кисточка da ko'zimni tagiga, mani yuzim yog'lida, o'shaning uchun тоналка da makiyajim oqib ketishi mumkin. Pudra surib chiqaman, yaltirab qolmasligi uchun. Doğruyum diye ortalığı vermedi. Verince açtı trafiği. Aman ne yapacağım be? Ya onlar bir saattir ne kadar acelemiz var, onu mu anlatacağım işte. Bundan keyin Gelmiş olduk. shu ko'zimni tagiga yaxshilab surmasam, Ne yapıyorsun ya? Tush oqib ketadi. Bundan keyin o'sha ko'z bo'yashga o'tamiz. Ko'zimni yangicha usul bilan bo'yashni o'rganib olganman. Hozir sizlarga ham ko'rsataman. Aşkım, geri dur. Sakin ol. Так, uning uchun bizga скотч kerak bo'ladi. Endi ja professional emasman men. O'shaning uchun скотч dan foydalanaman. Ko'zimni ikkita tarafiga qo'yib olaman hozir скотч ni. Так, mana, девочки, hozir Shegomda тени dan foydalanaman. Ko'zimni tagiga mana скотч larni qo'yib oldim. Bir amallab. Endi ko'zimizni yumib, Ay, sizin kesin kafanızda küçük bir soru işareti kalacak. Och rengidan butun anaqasiga yoyib chiqamiz. İşaretlerin hepsini ortadan kaldırmak istedim Faruk. Mana bunaqa пушистый bo'lmagan кисточка dan foydalanyapman. Mana och rangidan foydalanib olaman. Gittim ben DNA testi yaptırdım. Ne? Ne yaptın? Ne yaptın? Yaxshilab xuddi bu ko'zimizga ham shu rengidan Bir şey yapıyorsun. Hangi para yaptın? yaxshilab Sadece bir kağıt parçası. singdirib olamiz. Ben biliyorum, Растушёвка siz qilib tanıyorum. chiqamiz. Aklınızda soru işaretlerim kalsaydı. Böyle bir şey yaptırmayacağınızı da biliyorum. Ikkala tarafi bir xil bo'lishi kerak. Mana. Açmadım ben zaten. И keyin mana bunaqa ingichka кисточка da mana bu rangidan foydalanaman. Стрелка chizamiz endi hozir. Стрелка bu tarafdan chizasizlar, ichkaridan tashqariga qarab chizib chiqamiz. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. İzin verir misiniz? Son bir şey konuşabilir miyiz? Стрелка ni mana bu hozir скотч ni olganimizdan keyin нормальный bo'ladi. Hozir. Bitti, kurtuldum benden. Bitiren de ihanet eden de ben değilim. Umarım bir gün payına düşeni anlarsın. Ben anladım anlayacağımı ya. Her şey benim payıma düşüyor zaten. Her şeyin suçlusu benim. Her Mana ko'zimni bo'yab bo'ldim. Ama sizin Endi. dediğiniz gibi Skochlarni olib tashlaymiz. eğer çocuklar babalarının kaderini değiştirebilseydi Endi navbat тушь ga. Тушь qo'yamiz. Benim çocuğum benim cezamı çeker. Anaqa ko'zimni tagini тень tushib qolganda, o'shani bilan tozalab olaman кисточка bilan. Yana ozroq pudradan foydalanamiz. İkimizden geriye bir Чтобы ah kaldı. Sen bir xil ton chiqishi uchun. Yana baribir skoch qo'yganimdan keyin anaqa bo'ladida, hayatını тоналка ketadida skoch bilan. O'shaning uchun yana bir слой qo'yib chiqaman. Постоянно так делаю, так делаю. И anaqa тоналка qo'yishdan oldin qoshimni fiksatsiya qilishim kerak edi. Mana qo'yib bo'ldim. Wonderlash degan XXL degan тушь dan foydalanaman. Nomeri yo'q shekilli menimcha. Но har doimgidek ko'zimni atrofiga surkab tashlab тушь qo'yaman. Bu qurib olishini kutamiz. И ungacha, bu quriguncha labimni bo'yab turaman. И anaqa eng sevimli фишка larimdan biri o'sha qolmaganim. Ko'zimni bo'yagandan keyin mana bu chetlariga ozgina блеск berib chiqaman, блеск. Aa, o zaman hemen annene söyleyelim. Sana karışık bir bitki çayı yapsın. Geçenlerde bana yaptı. O kadar iyi geldi. Hemen al. Более идеальный roq ko'rsatadi bu блеск. Kendini yorma be oğlum. Mana labimni bo'yash joyiga ham keldim. Not almış. Темный roq rangda birinchi labimni konturini chizib chiqaman. Evet, bugündü. Bitti. Ayrıldık. Labimni konturini chizgandan keyin Hiç itiraz falan. более ochiqroq rangda ichini bo'yab chiqamiz. Ve gözü bile seyirmedi yani. Benden ne kadar ayrılmayı istiyorsun? Endi bundan ochiqroq rangda ichini bo'yab chiqamiz. Ama ben bu kadını koynuma aldım ya. Yaralarımı gösterdim buna. Makiyajimiz почти Kavga ederdik mahallede. tayyor bo'lyapti. Endi уходчиска da тушь da chizilib ketgan joylarni o'chirib chiqaman постоянно. Yapıştırırdı. Kim bilir sen nasıl kışkırttın. Yani hiç bugüne kadar bana oğlum kavga nasıl çıktı? Senin burada dahlin ne falan hiç bir kere bile sormadı. Ha, öyle mi? Tamam. Bütün kavgaları ben çıkarttım. Öyle. Nasıl fatura bana kesin? Boya блеск qo'yayotganimda ko'zimga Doğru. hali тушь im Her şeyin qurimagandiku, sorumlusu benim. kiprigim Mesela qiyshayib üvey babam qolibdi. eve sinirli gelir. Annem bana çıkışır. Aman ortalıkta gözükme. İşte yok To'g'rilab ayak oldim. altında dolaşma. Bu adamı başımıza çıkartma. Endi navbat Sen de highlighterga. az değilsin. Bak mesela ben Highlighter unchalik bo'rttirib qo'ymayman. И anaqa yuzni konturing qilishga ham тень dan foydalanaman. Так, endi qoshimizni fiksatsiya qilib olamiz. Bundan Pussydan foydalanaman bu uchun. Orhanların tarafını tutardı, öyle değil mi? Yani benim hatırladığım kadarıyla sizin O'zi bu aranızda anaqani fiksatorda bir kere de вообще-то bu böyle hani тоналка ni qo'yishdan oldin gerilime sebep oldu. qo'yib olish kerak, ammo esimdan chiqib qoldi. Hozir oqarib qoladi. Endi. No, mayli endi. Bo'lar ish bo'ldi. Sürekli giderdi bu Faruk ve Süreyya'sına sarılırdı. Ta ki ben suçsuz olduğum anlaşılıncaya kadar. Sonra gelip benden özür dilerdi. Bu Faruk Boranların başına top değdiği zaman gelip beni cezalandırdı, evet. Makiyajim tayyor, endi sochga o'tamiz. Sevmedim. Bu çok önemli. Mana endi Buraya sochimni gelmeniz o kadar kıymetli ki. qilishni boshlayman. Bu sizin mücadele ettiğinizi Qizidimi? gösteriyor. Sorunlardan kaçmadığınızı gösteriyor. Hozir. Qaysi birida qilyapsiz? Qizil telefonimga. Geçmişinizle yüzleşebildiğinizi Ufak gösteriyor size. Ha, Cesurca mana geçmişinize bakabiliyorsunuz. Bu çok önemli. sochim qilib endi. Çok kıymetli bir şey. O'sha kunga Geçmişinize Hozir o'zimnikini qilib olay, keyin senikini ham qilaman. Men o'zimga nima qilsam, mana bu qizim, katta qizimga ham qilishim kerak. Otdan qolmay eshagim. çok korkusuzca geçmişinize bakabiliyorsunuz. Oyog'ingga ko'ring sochimga. Xo'p, hozir o'zimnikini qilib olay. Bu Hepimiz aya Ha. qizilida kumush.